Assalomu alaykum, Yava minadigan akalar. Mana bizda mana shu yangi, eski mana shu Yavani запчасть lari bor mana. Endi shularni endi sotyapmiz. Mana kimga nima kerak bo'lsa, mana shu yerda yaqinda bitta Yava mototsikl запчасть qildik. Buyumlari yaxshi chiqdi. Mana shunaqa Yavaga qo'ygan ana shunaqa balonlar bor mana. Aka, orqasiga qo'yasiz, chiroyli chiqadi. Mana shunaqa лобовой lar bor mana. Har xilidan лобовой lar bor mana. Mana bu Yavani o'zinikiga o'xshagan katta, aka, mana. Mana. Mana shu oldi vilkasi, aka, mana. Mana shunaqa mana глушитель lari endi eskiroq ekan, u atay qo'ysangiz bo'ladi, aka. Mana bu motori, motorini buzgan aka desa ko'z qiymadi, aka. Mana shu motori yaxshi ekan. Mototsikl ko'z mana shu сборный, mana shunday komplekt sotamiz motorini mana, aka. Mana. Motor ishlashlari, yurishlari yaxshi, aka. Mototsikl сцепление резко qo'ysangiz, bu oldini ko'tarib yuboryapti mototsikl. Shuning uchun ko'z qiymadi maydalagani, yaxshi motor ekan mana. Ha, shunday sotamiz. Mana mana bu gilzalar 12 voltga, aka. Hali шлифовка bo'lmagan, нулёвка, aka. Mana shu запчасть lar bor mana. Амортизатор lar. Ana havolik, gazlik deydi, havolik deydi. Ana shunaqa амортизатор lar mana. Barabanlar 6 volt, 12 volt. Mana глушитель kalinalari. Mana bu blokimiz ham hali yuvilgani yo'q. Blok ham tanijoni sog', yaxshi. 6 volt valimizni bittasini shunday qo'yasiz, aka, ochilmagan, ikkalasi ham ochilmagan, aka. Bittasiga шатун qoqish kerak, bittasiga shunday qo'yasiz, aka. Luft degan narsa yo'q. Mana. Mana bu yangi gilza поршень imiz Xitoydan kelgan, aka. Xitoyda originali bu. Bu yangi qo'yilmagan. Mana o'zimiz qo'yib, 2 oy minib, sinab qo'yganmiz mana. 2 oyda hech qanaqa ovoz-povoz chiqarmagan, нормально ishlab turgan narsa. Bu 2 oy ishlagani jicha arzonroq, mana bunisi qimmatroq, aka, yangisi. Mana. Mana shu yerda shunday запчасть lar bor. 6 volt gilzalarimiz нулёвка, aka, nol, hali o'zi shildirasiz, aka, birinchi remontga. Mana Xitoy, Rossiya aralash запчасть lar mana. Kimga kerak bo'lsa, aka, pastda telefon nomerlar yozib qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Agar uzoqroq qolib ketsalaring, доставка ham qilib beraveramiz, aka. Mana. Коробка lar, iskor vilkalar, aka, mana. Bobinalar. Mana bu karburatorimiz ham zo'r, hali yuvib успеть qilmadik. Mana shu yerda ana dinamiklar bor, ana чешский, Xitoyniki degandek. Mana. Ana bu karburatorimiz ham Xitoyniki, zo'r ishlagan, aka, yaxshi. Mana shu запчасть lar bor, akalar, sotiladi mana. O'zim vodiydanman, aka, Farg'ona, Oltiariq viloyati, aka. Mana. Qayerga olib kelsangiz ham доставка qilaveramiz mana. Mana shu Yava запчасть lar, akalar, mana kimga kerak bo'lsa telefon qilaverasizlar, akalar, mana sotiladi. Mana сборный motorimiz, akajon, 2,5 million so'm, jicha kelishtirib beramiz ozgina, ko'p bas, aka. Lekin motor yaxshi, ishlashlari, yurishlari yaxshi, aka. Ochilgan motori bir ikki marta ochilgan, ochilmagani o'zi qolmayapti, aka. Mana. Mana shu запчасть lar sotiladi, akalar, mana. Pastda telefon nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar zaril bo'lsa, aka.